Aka, qaynonangizga telefon qilib, bizanikiga bir hafta yotishga kelasiz deb aytib berasiz. Agar aytib bersangiz, Buday kompaniyasidan sovg'amiz sizga. Bir haftaga bo'lmasa 10 kunga keladi. Серьёзно? Man senga aytyapman. Telefon qo'yamiz, sizlar obunachilar obuna tugmasini bosib qo'yinglar, bunaqa videolarni o'tkazib yuboryapsizlar. Assalomu alaykum, opay. Yaxshimisiz? Alaykum assalom. Yaxshi turibsizmi? Charchamang. Ha. Ayting, aka. Opay, bir haftaga ertadan keyin bizanikiga yotishga. Va alaykum assalom. Eshitilmayapti. Bir haftaga yotishga keng deyman. Aka, kuyov bo'lib uyimga chaqiryapman, keling. Bir haftaga yotishga keng, mayta mikrofonni yoqib qo'yganman, eshitilyapti. Mayta mikrofon yoqib qo'yganman. Bir haftaga keng deyman yotishga uyga. Mehmon qilaman. Eshitilmayapti. Aka, голосовой yozchi. Bir haftaga keng yotishga deyman. Yozchi, Eshitdingmi? Голосовой yozgin, eshitilmayapti, o'chib qo'yapti. Bir haftaga keng deyman yotishga bizanikiga deyman. Mehmon qilaman. Mayta mikrofon yoqib turibdi-da, shuning uchun eshitilmayapti. Mana, ketdi. Gap yo'q. Buday kompaniyasidan sovg'alarimiz sizga. Sizlar bitta videoga like bosib qo'yasizlar. Aka, ishtirokingiz uchun rahmat.